Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli podpischiklar. Mana yangi zakazimiz taqdirda, mana jo'natish arafasida turibmiz. 135 kvadratli ob'yomimiz, klientimizga shu oq-qora rangimiz yoqdi, shundan taxlab berdik. Manzil Yakkabog' tumani Qo'shtegirmon qishlog'i. Bunga ketyapti. 135 kvadratli ob'yomimiz. Razmerlarimizga keladigan bo'lsak, razmerlarimiz 33 ga 9.7. Mana qorasi 9.7 ga 24. Razmeri chetlari flamska qoradan foydalanadi. Derazani gitlariga. Oqlarni kesib taxlab, upakopka qilib, nasib bo'lsa imroni ortib klientga borib yetkazib beramiz. Mana killiklarimiz ham taxlab qo'ydik. Killiklarimizni mana 50 kilo killigimiz. Mana killigimizni ko'rishingiz mumkin. Mana yopishtirishga mo'ljallab taxlab qo'ydik. Nasib bo'lsa mana hozir ortish jarayonini boshlaymiz. Hurmatli aziz yurtdoshlar, kimda kim shu narsaga qiziqsa, shu uylarini chiroyli fasad qilaman desa, marhamat murojaat qilaveringizlar. Qo'ldan kelgancha o'sha xohlagan dizaynda, xohlagan shaklda taxlab beraveramiz. Shu haqida kimdadir ma'lumot kerak bo'lsa, shu o'z biznesini yuritaman deganlar bo'lsa ham marhamat murojaat qilaveringizlar. Bemalol qo'ldan kelgancha o'rgatib, yo'lga ishga tushirib beramiz. Bittadan podpiska, bittadan laykni ayamaysizlar. Ko'proq odam ko'rish uchun, kanalimizni rivojlanish uchun hammaning ishiga omad, hammaning ishini omadli etsin, rivojlansin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.